Bugun mana shu yorug' kunlarga yetib kelolmagan aziz insonlarni yod etamiz. Ularning xotirasi pok ruhlari oldida ta'zim qilamiz. O'tar davru davronlar, o'tkay alam, g'am nola. Yot ellarda sochilgan 450 ming lola. ming lola. O'zbekning bolalari bo'stonidan ayrilgan g'unchasi lolalari. Ko'z oldingga keltirsang bo'ylari-yu ko'z qoshin 450 ming lola ko'kragida qo'rg'oshin. Har ko'klam ko'kka yetar 450 ming nolam. Yot ellarda yotibdi 450 ming bolam. O'z ko'chamdan xayrlashib yetgan chang'u g'uborim, mening 450 ming xazon bo'lgan bahorim. Maysa qoplar qirlarni, yer u osmon nurlanar. Siz ketgan turnalarsiz, siz qaytmagan turnalar. Xotira maydonida toshga aylangan tong bor, 450 ming nom bor, 450 ming bong bor. O'tar davru davronlar, eskirmagay xotira, osmonday zangordir u, lola yangliq bokira. Yer yuzining gullari, ellarning nolasidir. 450 ming lola O'zbekning bolasidir. Shukr, yorug' kunimiz. Bugun millat farovon. Siz tinchlik tamalisiz, evaziga tikkan jon. Yurt osoyish, halovat, ko'zi chaqnoq har bola. Behudaga so'lmagan 450 ming lola. Hozir osmon musaffo, tinchlik ne'matdir oliy. Qadriga yet birodar, tirik keksa nuroniy. Obod yurtni keksalar duo qilarlar mudom. Ularga kam qanchalik ko'rsatsak-da ehtirom.